Ollohni rozi qilaman degan odam bir paytda o'zida ota onani rozi qilish kerak. Ota onani rozi qilmasdan turib Ollohni rozi qila olmaymiz ekan, azizlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu qanaqa mashhur sahoba, bilasizlar, eng ko'p hadis rivoyat qilgan. Rasulimiz alayhissalom davrlarida g'azotga chaqirildi. Abu Hurayra roziyallohu anhu "Man ketaman" deyodilar, onalari aytdilarki, "Bormagin" dedilar. "Man yolg'izman-ku" deyodilar, o'g'li ketaman deb turib oldi. Shunda onasi qo'li bilan ko'ksiga urib, "Man seni shu yerda sut berib boqqanman" deb juda xafa bo'lib ketdilar. Keyin o'g'liga bildirmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib voqeani aytib berdilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu bundan bexabar keluvdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Hurayra roziyallohu anhu yuzlariga qaramadilar. Shunda hayron bo'lib, "Mandan bir xatolik o'tdimi?" deyodilar. "Senmi onasini qo'lini ko'ksiga urgizishga majbur qilgan?" dedilar. Qaytib ketishlikka buyurdi. Aytdiki, agar sen Olloh yo'lida bir ish qilmoqchi bo'lsang, ana o'sha Olloh yo'lida onangga xizmatingni qil dedilar. Ota onaga xizmat qilishlik fi sabililloh bo'ladi, azizlar. Bu juda katta savob bo'ladi. Eng katta savoblardan bittasi mana.